Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan Umid Rashidov YouTube kanalidan Umidjon bo'laman. Bugungi video roligimiz tovuqlarni tuxum foizini ko'tarish hamda vitaminga boy bo'lgan undirilgan bug'doy haqida bo'ladi. Buni o'zimda tovuqxonamdagi tovuqlarda sinab ko'rgan holda sizlar bilan video davomida kuzatib boramiz va natijalarini video oxirida ko'ramiz birgalashib. Agarda videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like tugmasini hamda keyingi videolarimizni ham ko'rib borishni muntazam xohlasangiz, podpisa tugmasini bosib obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Bu undirilgan bug'doy haqida aytib o'tadigan bo'lsak, bitta xonaki tovuqqa bir donasiga 40 gramdan bir kunga bersangiz, patini to'kilishi hamda bir-birining patini cho'qilab yeyishi oldini oladi hamda tuxum foizlarini ko'tarib boradi. Buni o'zimda tovuqlarimda sinab ko'ramiz. Xudo xolasa oxirida bugun nechta tuxum bergan va 4-5 kundan keyin nechta ko'payadi. Shular haqida video davomida ko'rsatib boramiz birin-ketin. Bu mana shu bug'doyimiz hozir 10 kun davomida mana shunday holatga keldi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana yuqa qilib yoyilgan. Buni 2 kun suvga yutib qo'yasiz-da, keyin suvni to'kib tashlab bir tekis joyga yoyas 3 santimetr 2 santimetr qilib o'shanda har kuni suv sep tursangiz 5 kun ustini yopib qo'yasiz 6 kundan ustini ochib har kun suv sep turasiz mana shunday holat keladi 10 kun davomida mana shuncha o'sdi ko'rsangiz 8-9 santimetr o'sgan keyin buni tog'lardan tashqari boqilayotgan ho'kizlarga berib borsangiz juda foydasi katta. Tez semirishini ta'minlaydi. Hozir endi mana shu bug'doy undirilgan bug'doyimizni tovuqlarga berish jarayonini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'ramiz qanday yeydi, keyin tuxumni qanday qo'yarkan. Qani ketdik. Mana hozir bug'doyni olib boryapmiz, tovuqlarga beramiz. Qani qanday yeyisharkan. Mazza qilib yeyishyapti. Mana ko'ryapsizmi qanday yeyishyapti. Tog'larga juda foydasi katta. Buni oldin ham berardim. Endi yana ko'ramiz. Bu yerda hamma joyga tug'ib taylashibdi. Ko'z tegmasin. Bu kishi yotibdilar. Mana hurmatli do'stlar, bugun bug'doy berayotganimizga yetilgan bug'doy 3-chi kun mana ko'ramiz hozir tuxumlarni. Nechtaga oshibdi? Oldin 25-26 ta tuxum berardi. Men sanayim sizlar bilan. 1 2 3 4 Bularni ko'ramiz. 5 6 7 8 9 10 tamana. Bu xonada 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 Şimdi bunu sigortamız 25 26
27, 28, 29 da. Şimdi yana kayırga var iken. Tek. Öttüz. 31, 32 de. Bana 3 gündü içige 8 tage 6 tage hoşbdi. 6 ta 7 tage hoşken bana oğlu o saatimiz 4 geç kurum. Bana geç geç aldı yana kurabi. Dokollası yana kurabimiz. Bana bunlar yana yotuşbdi. Yana 4-5 de tuğadı. Bana gördünüz mü? Koydasını. Dokollası yana 4-5 günden ki yana kurabimiz. Amma agar rahmat. Agar obuna bo'lmaganingizda podpisatsiya tugmasini bosing, videolarimiz yoqatgan bo'lsa like tugmasini bosib qo'ying. Sog' salomat bo'lingizlar.